Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Man sizlarga mana Navoiy shahridan shunaqangi bitta do'koncha topib qo'ydim. Mana shunaqa ko'ylakchalar Xitoy davlatida ishlab chiqarilgan, paxtadan ishlangan, 45 ming so'mdan ekan. Har xillaridan bor ekan. Kontaktlarini qoldiraman. Bemalol bog'lanishlaringiz mumkin. Undan tashqari o'g'il bolalar uchun mana shunaqa двойка chalar, mana bularni qaranglar, qanaqangi ishlangan. Чётки narxlari 95 ming so'mdan ekan. Mana bunaqa двойка chalar, mana bunaqa jemferchalarni qaranglar. 55 ming so'mdan ekan mana shular. Mana bunaqa тройка chalarni qaranglar, чётки ligini, hammasi Xitoyda ishlab chiqarilgan, narxlari 200 ming so'mdan ekan. Mana bularni qaranglar. Mana shunaqangi шикарный тройка chalarimiz narxlari 250 ming so'mdan ekan qizlarga, o'g'illarga. Mana bunaqa тройка chalar bor ekan, narxlari 200 ming so'mdan, har xillaridan. Вообще шикарный. Mana bu yoqda mana manekenlarga ham ildirib qo'yibdilar. Judayam zo'r sifatlari. Bemalol murojaat qilaverasizlar, nomerlarini qoldiraman.